rashk qilishingiz mana shu yerimga keldi. Bo'ldi-da endi. Nimaga rashk qilmayman? To'yda liqillab o'ynayversan. Chunki dadam o'yinimni qizg'anyapti. Ayollarni davrasiga boraman. Taksi kodini istoriyaga qo'yishing shartmi? Nechta odam ko'radi u narsani? Nechta odam ko'radi? Bo'ldi qil, yoqmayapti menga. Xo'p, dadasi. Yoqmayapti menga. Xo'p. Sen ham katta bo'lsang, dadamga o'xshab rashkchi bo'lasanmi? Ha, o'g'il bola qizg'anyapti. Ana, tinchib qolishdi. Darosh, Ha? telefonga qo'yib ket. Voy, rahmat. Kimlar bilan ko'rishing kerakmi? Ha, uchrashuvim bor. Shoshib turibman, ishim bor. Bo'pti. Assalomualaikum. Dadasi, tinchlikmi? Salonga keluvdingmi? Tinchlik. Onasi ovqat qilib turdim. Haligi go'shtni qancha kesishni so'ramoqchi edim. Shunga keldim. Dadasi, qancha kerak bo'lsa, shuncha kesing. Tushundim. Shular sochingga qiladimi? Yangi stilistim, Najik. Bu saloningizda nomini yozmabsiz tashqariga. Yaqinda ochgandik aka, hali ulgurmadim. Albatta yozib qo'yaman. Klientlaringiz qiynalib qoladi topishga. Mayli, ovqat tayyor qilib qo'yaman. Ovqat pishguncha yetib boradi. Voy opa, bu tarzan bilan qanday yashaysiz? Juda bajja qilmas, ko'rinishi shunaqa xolos. Qayerda to'xtagandik? Ha, oqargan joyda. Oqsoch deganmidingiz, opa? Voy, yuragim pastga tushib ketdi, ishoning. Rashk qilasanmi, qizg'anasanmi, sevgidan manchalik yona olasanmi?